Lazoka Topa Meriboyeva turmush o'rtog'i bilan 10 yildan ko'proq xorijga borib ishlatdilar. Sabab esa oilaning kamchiliklarini to'ldirish, uy ko'tarib bolalari uchun yaxshi sharoitlar yaratish bo'ldi. Ammo xorijda ishlashning o'zi bo'lmadi. Topgan daromadlari qorin g'amidan nariga o'tmasdi. 10 yil chetelda ishladik, hech nima bo'lmadi, betga keldik mana. 2 yil, 3 yildi mobilda mana uy soldik. Xudoga shukr, alhamdulillah. Imkonsiz qolgan ayol yashash joyiga qaytib keldi. Opa yaxshigina duradgor va shu kasbini davom ettirmoqchi bo'ldi. Kam ta'minlangan va ayollar daftarida turardi. Necha yildan beri qarovsiz turgan ovulxonani tartibga keltira boshladi. Maqsad esa bu yerni ustaxona qilmoqchi edi. Ayollar daftarida turganim uchun shunchalik mana bitiyapti sekin-sekin. Ustaxona tayyor bo'ldi. G'oya ham tayyor. Lazoka Topa stol va stul ishlab chiqarishni yo'lga qo'yadi. Biroq mebel tayyor bo'lishi uchun alohida texnikalar zarur. Uni olish uchun esa mablag' kerak. Shu yilning yoz oylarida Buvayda tumani hokimi mana shu hududga tashrif buyuradi va bu yerdagi fuqarolarni dardini tinglay boshlaydi. Shu o'rinda Lazoka Topaning xonadoniga tashrif buyuradi va temir daftarda turgan, ya'ni nochor oilaga o'z yordam qo'lini cho'zadi. Qozog'istonda ishlaymiz. Agar bizga kredit berilsa, shu yerda ish o'rin qilib, oilamiz bilan ishlab chiqarish tashkil qilamiz deb shu taklif bilan chiqishdi. Keyin bularni bankni darhol chaqirib, bankni ro'para qilib, har bir oila tadbirkor yo'nalishida kredit olib berdik. Mana bugungi kunda 5 ta ish o'rin qilib, oilaviy tadbirkor bo'lib faoliyat yurgizishyapti. Lazoka Topa Meliboyeva yangi texnologiyalar sotib olib, stol va stul ishlab chiqarishni yo'lga qo'ydi. Ustaxonada turmush o'rtog'i va o'g'li, qaynog'asi va ovsini jami 5 kishi ish bilan band. Qancha soat ishlaysiz bir kunda? Biz ertalab soat 6 dan chiqamiz, shu 10 gacha, kechqurungi 10 gacha ishlaymiz. Endi ovqat, tushlik, ularni kim tayyorlaydi? Albatta, o'zimiz kiramiz, tayyorlaymiz daru. Apitaplichamiz 15 minut, 20 minut. Salda formadina, shunaqa ovqatlamiz, yeymiz, chiqamiz, ishlaymiz hamma biz. Mijoz ko'p hozir buningizni sotib oladigan. Bor ha, hozir mijoz sota xolisa. Ayol kishiga og'ir degan ishni o'zi yo'q. Muhimi qilayotgan ishingizni yaxshi ko'rsangiz, undan rohatlansangiz, hammasini uddalaysiz. Mahsulotimizni Toshkent shahriga yetkazib berayotgan bo'lsak, qozog'istonlik xaridorlar o'zi kelib olib ketadilar, deydi Duradgor opa. Faxrlanyapmiz, o'rganganimizdan o'zimiz xursand bo'lyapmiz shu narsani. O'rganib, qo'limizda hamma hunar bo'lyapti. Endi nimasi faxr bu ishdi? Biz endi hani tayyor bo'lganda faxrlanamiz. Shuni hani bitirganimiz faxr bizga, bitirgan narsamiz. Topgan daromadlari yomon emas. Doimiy harakatlar tufayli 3 xonalik qulayliklarga ega bo'lgan uy qurib bitkazdilar. Xorijga borish yo'q. U yerdagi pulni 3-4 barobarini vatanimizni o'zida topyapmiz, deydi Lazoka Topa. Endi sekin bitiyapti uylarimiz. Xudoga shukr, endi kredit oldik Xudoga. Eng muhimi o'zlaringning vatanlaring bor. O'zimiz vatanimiz bor, Xudoga shukr, alhamdulillah. Stol va stullarni, yog'och qismlarini tayyorlab borayotgan duradgorlar endilikda butunicha xonadonni o'zida tayyorlab chiqaradilar. Bu uchun hokimlik yana 80 million so'm kredit olib berishga va'da beradi. Lazoka Topaning so'zlariga qaraganda, agarda kredit olinadigan bo'lsa, yana 5 kishi ish bilan band bo'ladi. Oylik maoshlari ham yomon bo'lmaydi. Ishning boshlanishi bu. Hali xaridorlar juda ko'p. Ularga mahsulotlar yetkazib bersak, qolgan uylarimizni ham qurib olamiz, deb xursand bo'ladi Lazoka Topa. Ahror Ziyodov, Zafar Ismoilov, Zamon informatsion dasturi uchun Farg'onadan.